O'zbekiston Respublikasining Oila kodeksi. Birinchi bo'lim Umumiy qoidalar. Birinchi bob Asosiy qoidalar. Birinchi modda Oila to'g'risidagi qonunchilik hamda ularning vazifalari. Oila to'g'risidagi qonunchilik ushbu kodeksdan hamda unga muvofiq qabul qilinadigan boshqa qonunchilik hujjatlaridan iborat. Oila to'g'risidagi qonunchilikning vazifalari oilani mustahkamlashdan, oilaviy munosabatlarni o'zaro muhabbat, ishonch va hurmat, hamjihatlik, bir-biriga yordam berish hamda oila oldida uning barcha a'zolarining mas'ulligi hissi asosida qurishdan, biron bir shaxsning oila masalalariga o'zboshimchalik bilan aralashishga yo'l qo'ymaslikdan, oila a'zolari o'z huquqlarini to'sqinliksiz amalga oshirishini hamda bu huquqlarning himoya qilinishini ta'minlashdan iboratdir. Ikkinchi modda oilaviy munosabatlarda ayol va erkakning teng huquqliligi. Oilaviy munosabatlarni tartibga solish erkak va ayolning ixtiyoriy ravishda nikohlanib tuzgan ittifoqi, er va xotinning shaxsiy hamda mulkiy huquqlari tengligi ichki oilaviy masalalarning o'zaro kelishuv yo'li bilan hal qilinishi, oilada bolalar tarbiyasi, ularning farovon hayot kechirishi va kamoloti haqida g'amxo'rlik qilish, voyaga yetmagan va mehnatga layoqatsiz oila a'zolarining huquq va manfaatlarini himoya qilish ustuvorligi tamoyillari asosida amalga oshiriladi. Uchinchi modda oilaviy munosabatlarda fuqarolarning teng huquqliligi. Barcha fuqarolar oilaviy munosabatlarda teng huquqlarga egadirlar. Nikoh tuzish chog'ida jinsi, irqi, millati, tili, dini, ijtimoiy kelib chiqishi, e'tiqodi, shaxsiy va ijtimoiy mavqei hamda boshqa holatlarga qarab huquqlarni muayyan tarzda bevosita yoki bilvosita cheklashga, bevosita yoki bilvosita afzalliklar belgilashga hamda oilaviy munosabatlarga aralashishga yo'l qo'yilmaydi. Oilaviy munosabatlarda fuqarolarning huquqlari faqat qonunga asosan va faqat oiladagi boshqa a'zolarning hamda o'zga fuqarolarning axloqi, sha'ni, qadr-qimmati, sog'lig'i, huquqlari va qonun bilan qo'riqlanadigan manfaatlarini himoya qilish maqsadida zarur me'yordagina cheklanishi mumkin. 4-modda oilaning onalik va otalik va bolalikning muhofaza qilinishi. O'zbekiston Respublikasida oila, onalik, otalik va bolalik davlat himoyasidadir. O'zbekiston Respublikasida onalik va otalik izzat-ikromda hamda hurmatga sazovordir. Ona va bola manfaatlarini muhofaza qilish, ayollarning mehnati va sog'lig'ini saqlashga doir maxsus tadbirlar ko'rish, mehnatni onalik bilan bog'lab qo'shib olib borish uchun ayollarga sharoit yaratish, onalik va bolalikni huquqiy himoya qilish, moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlash yo'li bilan ta'minlanadi. 4-prim modda ko'p bolali oilalarni ijtimoiy muhofaza qilish. 4 nafar va undan ortiq 18 yoshga to'lmagan bolasi bo'lgan oila ko'p bolali oiladir. Bunda agar 4 nafar va undan ortiq bolalaridan bir nafari yoki undan ko'prog'i ta'limning kunduzgi shaklida, ya'ni o'rta maxsus va professional oliy ta'lim tashkilotlarida o'qiyotgan hamda 22 yoshga to'lmagan bo'lsa, bu oila ham ko'p bolali oila deb hisoblanadi. Davlat ko'p bolali oilalarga qonunchilikka muvofiq imtiyozlar va ijtimoiy kafolat berilishini ta'minlaydi. 5-modda oila to'g'risidagi qonunchilik bilan tartibga solinadigan munosabatlar. Oila to'g'risidagi qonunchilik nikoh tuzish, nikohning tugashi va uni haqiqiy emas deb topish shartlari va tartibini belgilaydi. Oila a'zolari er, xotin, ota-ona va bolalar, farzandlikka oluvchilar va farzandlikka olinganlar o'rtasidagi
oila to'g'risidagi qonunchilikda nazarda tutilgan hollarda va doirada esa qarindoshlar hamda o'zga shaxslar o'rtasidagi shaxsiy nomulkiy va mulkiy munosabatlarni tartibga soladi. Shuningdek, ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni oilaga olish shakl va qoidalarini, fuqarolik holati da'vatnomalarini qayd etish tartibini belgilaydi. 6-modda oilaviy munosabatlarga nisbatan fuqarolik qonunchiligining qo'llanilishi. Oila to'g'risidagi qonunchilik bilan tartibga solinmagan oila a'zolari o'rtasidagi mulkiy va shaxsiy nomulkiy munosabatlarga nisbatan fuqarolik qonunchiligi oilaviy munosabatlarning mohiyatiga zid kelmagan taqdirdagina qo'llaniladi. 7-modda oila to'g'risidagi va fuqarolik qonunchiligining o'xshashlik bo'yicha qo'llanilishi. Oila a'zolari o'rtasidagi munosabatlar oila to'g'risidagi qonunchilik yoki taraflarning kelishuvi bilan tartibga solinmagan va bunday munosabatlarni bevosita tartibga soluvchi fuqarolik qonunchiligi normalari mavjud bo'lmagan taqdirda mohiyati jihatidan ushbu munosabatlarga zid kelmaydigan oila to'g'risidagi va yoki fuqarolik qonunchiligining o'xshash munosabatlarni tartibga soluvchi normalari, ya'ni qonun o'xshashligi qo'llaniladi. Bunday normalar bo'lmagan taqdirda oila a'zolarining huquq va majburiyatlari oila hamda fuqarolik huquqining umumiy tamoyillariga tayangan holda, ya'ni huquq o'xshashligi, shuningdek, insoniylik, oqillik va adolat tamoyillariga amal qilgan holda belgilanadi. 8-modda oilaviy munosabatlarda mahalliy urf-odat va an'analarning qo'llanilishi. Qonunchilikda oilaviy munosabatlarni tartibga solishga oid tegishli normalar bo'lmagan taqdirda O'zbekiston Respublikasining qonunchiligi tamoyillariga zid bo'lmagan mahalliy urf-odat va an'analar qo'llaniladi. 9-modda xalqaro shartnomalarning qo'llanilishi. Agar O'zbekiston Respublikasining xalqaro shartnomasida O'zbekiston Respublikasining oila to'g'risidagi qonunchilikdagidan boshqacha qoidalari belgilangan bo'lsa, xalqaro shartnoma qoidalari qo'llaniladi. 2-bob oilaviy huquqlarni amalga oshirish va himoya qilish. 10-modda oilaviy huquqlarni amalga oshirish va oilaviy majburiyatlarni bajarish. Fuqarolar oilaviy munosabatlardan kelib chiqadigan huquqlarini o'z xohishlariga ko'ra modda oilaviy huquqlarni amalga oshirish va oilaviy majburiyatlarni bajarish. Fuqarolar oilaviy munosabatlardan kelib chiqadigan huquqlarini o'z xohishlariga ko'ra tasarruf etadilar. Oila a'zolarining o'z huquqlarini amalga oshirishlari hamda o'z majburiyatlarini bajarishlari oilaning va boshqa a'zolari va o'zga shaxslarning huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini buzmasligi shart. 11-modda oilaviy huquqlarni himoya qilish. Oilaviy huquqlarni himoya qilish sud tomonidan fuqarolik sud ishlarini yuritish qoidalari bo'yicha ushbu kodeksda nazarda tutilgan hollarda esa vasiylik va homiylik organlari yoki boshqa davlat organlari tomonidan amalga oshiriladi. Oilaviy huquqlarni himoya qilish ushbu kodeksning tegishli moddalarida nazarda tutilgan usullarda amalga oshiriladi. 12-modda oilaviy munosabatlarda da'vo muddatining qo'llanilishi. Oilaviy munosabatlardan kelib chiqadigan talablarga nisbatan da'vo muddati joriy qilinmaydi. Ushbu kodeks bilan belgilangan hollar bundan mustasnodir. Da'vo muddatini belgilovchi normalarni qo'llashda sud O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksiga amal qiladi.